Mana Nishon tumanidagi radiomda ishlaydigan qotil doktorlar Shodiy va Dilbarni o'limiga shular sababchi bo'lishgan. Birinchisi mana Shopulat va Gulnoza, Qilich va Sokina, Mardonov Jamshid, reanimatsiya bo'limidagi ishlaydigan Algash doktor Nuriddin. Keyin glavni vrach Shonazarov Yoqub bilan yordamchisi Ikrom deganlari ular shahardan tajribali doktor chaqirishlarini o'ziga or bilib ahvoli og'irlashib o'lgunicha kutib o'tirishdi, hech qanaqa yordam qilishmadi. Oldiga kirib yordam so'raganimizda yordam berishdan bosh tortdi. Ahvoli og'irlashib o'limidan bir soat oldin barcha doktorlar qochib ketdi. O'sha reanimatsiya bo'limida faqat Nuriddin degan ichib yuradigan Algash doktor qoldi. Qolganlarning hammasi qochib ketdi. Shunday katta bolnitsada bironta ham vrach qolmadi, hammasi qochib ketdi. Ana Qashqadaryo viloyati Nishon tuman raddimi. Bu raddimga soppa-sog' homilador ayollarni o'z oyog'i bilan yurgizib otkisangiz, o'ligini chiqarib berishadi. Mana shunaqa joy. Lekin hech qanaqa chora ko'rilmaydi o'sha o'limga sababchi bo'lgan vrachlarga. Mana shu yerda bir Shofulat va Gulnoza degan bir harom ishlaydi. Bemalol ishlab yuribdi hozir ham. Hech qanaqa chora ko'rilmaydi. Mana o'sha Shopulat va Gulnoza degan qotilda mashinasi hech narsa bo'lmaganda ishlab yuribdi. Hozir banitsada ish vaqtida. Hech narsa bo'lmaganda yuribdi hozir. Nishon tumani o'zi shunaqa joy ekan, o'zi qotillik qilib bemalol yurishaverar ekan. Bu birinchi holat emas, oxirgi holat emas ekan. Oldin ham bo'lgan ekan bunaqa narsalar. Lekin o'sha doktorlar, sababchi bo'lgan doktorlar hozir ham mana ishlab yuribdi. Tilxat yozib berasiz-da? Tilxat, mana qarang Nurdin aka. Ikki marta operatsiya bo'lgan, birinchisini biz bilmaymiz. Mana bunisi bizga ortiqchada. Mana hozir bu o'limga olib ketasizlar-ku. Olib ketasizlar, hozir borib, bu yerga borib, yana agar bir joy jalva qilsalaringiz, keyin qabr ochadi hozir. Oldinda juda katta ish boshlanadi. Aytaman, davlat bilan gaplashib kelsa, davlat qaragan. Men telefon qildim, siz telefon qiling. O'z javob beradi. Telefon qiling, bersinlar. Nomerini olib gaplashing 99. Ha, o'shda. Lekin o'z telefonda yara kimniki edi u? O'sha yara nima? Jamshidnikimi? Bormi shu yara? Ichakda kasallik. Ichakda kasal bo'lmagan u. Shu bormi? Bor, o'tkazishdi ular hozir. Qani, bizlarni o'tkazib olaylik. O'zlari o'tkazishdi. O'tkazgan bo'lsa o'chib ketmaydi-ku. Ularga bermayman uni. Ularga berdilar. Men o'zi bugun kelib, Sokina sizning nomeringizni saqlanib qolgan ekanman. Sokinaga o'sha nomerini bergin deb kelyapdim. Men siz bilan gaplashaman o'zi baribir. Nimani? Mana biza bitta odam gaplashyapti. Yo'q, opa. Bitta odamligingizni bilaman. Prokuraturaga boramiz biz. Biz chaqiramiz. Hali ko'p joyga boramiz. Hali ko'p joyga. Xudo xohlasa boramiz. Ko'p joyga boramiz. Men ketganim yo'q, opa. Hech qayerga qochmayman. Yo'q, qizimning yoniga ketib qolmasanglar, lekin ko'p joyga boramiz. Endi qonun qoidani oltita javob beramiz. Berasizlar, qaytib berasizlar. Mana shunday qoldirmayman menga qarang. Men boshidan ham aytib kelyapman. Qizimga bir gap qilsam, tinch qo'ymayman deganman. Ta shunaqa suvchi bo'lsa, men qochib ketmaganman, oxirigacha turganman. Vaziyat shunday bo'ldi. O'zim o'lim ko'tarilib qolgandan keyin men ta shunaqa suvchi bo'lsa, men qochib ketmaganman, oxirigacha turganman. Vaziyat shunday bo'ldi. O'zim o'lim ko'tarilib qolgandan keyin men kelmadim. Mana glavvrach hozir shu janjal qilib, men hozir xohlasam balki otpiskaga chiqaman deb keldim. Men vabshe sog'ligim ko'tarilmadi. Menga ro'nda hayotini shunday ko'rganingizga qanday ichlar yurganlaringa bo'lasizlar? Hali ko'p bo'lasizlar. Mana xudo biladi, opa. Uni xudo biladi. Mana xudo emas, sizdan xudo. Mana xudo biladi. Mana xudo biladi. Xudo sizlarni jazolaydi, xudo beradi. Men to'liq men xudodan qo'rqaman. Men qulog'i bordan o'zimga o'xshaganda men umuman qo'rqmayman. Men ham tepadagi Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmayman. Mana men organda oldida boramanda, o'zim aytadiganimni aytamiz. Shu. O, shu prokuraturaga boraman. Nima desa shuni aytganini
Ayt qilaman endi men prokuratura va oxir. Hozir bunday ikrorga vizit berdingizmi? Vizit berdik, infeksiyamizga berdik, infeksiyamiz yo'q dedi. Kabinni yozib qo'ydik. Hozirda zamin tunatam deb aytgandik. Pulmon olib keldik, pulmon yo'q dedi. Yozib qo'ydik. Infeksiyamizlar. Shokat akaning o'zi bilan gaplashdi. Shokat akaga aytilgan dedi. Hozir ammo keyin kardiologga berdik, bor dedi. Reanimatologga berdik, reanimatolog yo'q dedi. Ichkari kirgan hamma reanimatologlar dedi. Yozib qo'ydik. Keyin Shamillikni o'ziga iminoy qilib yozib berdik shunday. Shamillikni o'ziga. Shamillikni o'zi ham yana iminoy qildi. Doktor bo'yindi uzr. Shu xorijdami shu chaqirsak bo'lami shu O'zbekistondagi mana shu. U tomon deb ular chaqiradi. Ular chaqiradi. Hozir bo'lgan. Ular tez yordamdan qattiq o'sha beraymi? Bunday bo'ladi-da. Soat 1 da kelgansizlar, to'g'rimi? Aha. 1 da kelgansizlar. Ikkala atrofida. 2 mil, 2 ham. 4 da tug'ayapti, to'g'rimi? 4'dan saat 8 geçen kon ketken çapa çapa kırdı. İkin edemeyi ketmeyin mi? Saat 4'te tutan olsa, saat 8 yarım noktası bu olum. Doğru mu? 4 yarım saat ayolda kon ketken. Doğru mu? Hemen bir bazı kon keter. Tak edelim, ayolda üniversite, cinsel üniversite küçük bir razı bu yani. Doğru mu? Kon o yüzden olsa ketmeye de kadar. Çünkü kon ketken, 2-3 madde tutken, onu aytep sıkıyorsun, uzun kurdum razı. Kurdum, ben o ahir kısa kirli, bu şüphe etkice kirli, ama bağırdım, tık ki radımda bağırdım, kuruşkan. Ne mi akıldın kızım? 2 madde günlüsü yaptı, 3'üncüsü de. Toşmanı uzun, boş kattan uçup, en etki yaptı. O şimdi tuhtan yaptı kon. Ne mi iyi vazgeç, ayolunda kahvolu uçup oluyordu. Tuğur sot, kon keti yotken aytece. Ne mi için tuğur sot içinde, o yordam kımalı. Kegel savurdu orada. Şuna kirli yaptım sonra, kurdum, Mariam'ı Olayla persiye bu konket yaptı, o şoka çıkıyor benden de.